savdogarlar ustozi asl baraka mana ustozning uyida turib o'qishni ham boshladik ammo imomi azam hazratlari bilan peshingacha ko'risha olmadik ustozni minglab odamlar orasidan ham bemalol tanib olsa bo'lar bo'larkan o'rta bo'ydan uzunroq bug'doy rang, keng yelkali ko'zlari katta qotmadan kelgan kiyimlari nafis va toza undan eng sari mushuk isi keladi yuzidan nur yog'iladi hazrat bilan quchoqlashib ko'rishdik abdullohga uzoq termuldi bizdan shamolimiz kelgan ekan balki ustoz unga termulganida yaqin orada ilmda avliyolikda, savdoda peshqadam bo'ladigan inson siymosini ko'rgan bo'lsa ajab emas balki yurt sog'inchi ustun kelib ota vatan kengliklarini shirin buloqlarini ko'z oldiga keltirgandir biz ichkariga kirib ancha gaplashib o'tirdik peshindan so'ng darsni boshladik ustoz kunlarini juda aniq reja asosida o'tkazarkan kechasi umuman uxlamasdan bir shogirdi yigirma yildan beri u zotning yelkasi to'shak ko'rmadi deganida ishonmagan edik kechani qur'oni karim tilovati bilan o'tkazadi bomdoddan keyin allohni zikr qiladi savdo ishlariga qaraydi peshindan so'ng asrgacha dars beradi asrdan shomgacha masala so'rab kelganlarning hojatmanlarning hojatini chiqaradi shomdan xuftongacha tafakkurga cho'madi xuftonning tahorati bilan bomdod o'qiydi ilmi dengiz qadar zehni o'tkir o'ziga ham shogirdlariga ham o'ta talabchan savdoda halol va ehtiyotkor bir kuni bozorga ipak va gazlamalarni tartiblab taxlash uchun bizni olib bordi uning bir sherigi shoyni ikki yuz dirham emas to'rt yuz dirhamga sotibdi sherigini koyib xaridorni topib kelishini buyurdi xaridor kelgach unga ikki yuz dirhamini qaytarib berdi ularning o'rtasida go'zal tortishuv bo'ldi mana bu pulni oling bu matoni biz ikki yuz dirhamdan sotamiz yo'q ustoz sizdan alloh rozi bo'lsin men berganimga roziman bozorda shu mato besh yuz dirham turadi men ikki yuzdan sotaman bu narxning ichida foyda ham bor qolgani halol bo'lmaydi bozorni bilaman ammo xudodan qo'rqaman mayli ustoz alloh savdo va ilmingizga baraka ato etaversin omin o'sha kuni ustoz hamkorlari bilan ishni to'xtatdi halollik uchun shunday yo'l tutdi biz bu voqeadan ta'sirlandik uzoq muhokama qildik abdulloh bilan kun kelib savdoda ustozdek ish tutishga kelishib oldik bamdoddan keyin hovliga chiqqandik ustoz huzuriga chorladi kelinglar dedi ustoz o'rnidan turib sizlar haqingizda surishtirdim misrdagi ilm tahlisi va tirikchiliklaringizni ham so'rab bildim tijoratga iqtidoringiz borligini sezganim uchun ham kecha bozorga olib borgandim tijoratdan yetarli ilmingiz bormi yo'q ustoz dedi abdulloh u odatda ozgina bilsa ham bilmayman der va o'rganishga kirishardi ammo yo'l yo'riq ko'rsatsangiz o'rganib ketamiz ilmsizlik bilan qilingan tijorat haromga olib borib qo'yadi shuning uchun savdo ilmini puxtaroq egallash kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey musulmon tijoratchi olishda va sotishda qarz berishda va olishda doimo osonlik va qulaylikni asos qilib ol shunda tijoratingni xotirjam bir tarzda amalga oshirgan holda allohning rahmatiga erishasan deya marhamat qilganlar shunga muvofiq kecha sherigim bilan ishni to'xtatdim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqiqiy tijoratchi edi makkadan mol olib yasrib shomga borib sotar u yoqdan turli buyumlar sotib olib makkada sotardi bugun men ham to'rt tomonga karvon jo'natib savdo sotiq qilayapman kun kelib sizlar ham mohir savdogar bo'lib yetishishingizga ishonaman qani endi ilm olishga g'ayrat qilavering biz bu dargohda asosan hadisi sharif va fiqhdan dars olardik abdulloh shu darajada zaki va ishtiyoqli ediki ba'zan taomlanish yodidan chiqib qolardi ilm olish istagi o'ta kuchliligidan ustozning har bir so'zini qalbiga joylardi bir kuni undan xotirasi nega bu qadar kuchliligini va yodlagan narsalarini yodidan chiqarmasligini so'radim men nimani qalbimga ishonib topshirgan bo'lsam u meni hech qachon noumid qilmagan va unutib qo'yish qo'rquvidan ozod qilgan deb javob berdi uning javobidan lol qoldim qalbiga ishonib topshirgan nima ekanini bilmasdim keyinchalik angladim ilm butun vujud rohati dil bilan olinsa qalbga mustahkam o'rnashar ekan ammo ustoz bu qarashim ozgina xato ekanini tushuntirdi ilmni taqvo bilan hosil qilish kerak ekan taqvo olloh buyurganlarini qilib qaytargan ishlarini qilmaslik ya'ni gunohlar harom ishlar shubhalardan tiyilib ilm savdo qilish haqiqiy baraka keltirar ekan tushuncham nihoyat butun bo'ldi ilm qalbga mustahkam o'rnashishi uchun tijorat barakali bo'lishi uchun harom ishlardan gunohlardan shubhalardan g'irromlikdan tiyilib rohati dil bilan harakat qilish kerak kufada ham katta bozor bor ekan bo'sh vaqtlarimizda bozorga chiqa boshladik misrda yiqqan pullarimizga forsdan shomdan keladigan karvonlardan mol olib sotishni yo'lga qo'ydik bir kuni bir ayol keldi ustozda ishi bor ekan u hurmat bilan gap boshladi assalomu alaykum hazrat o'g'limni olib ketmoqchiman nega oilada boquvchim yo'q u esa ishlash o'rniga bomdoddan shomgacha ilm bilan mashg'ul ishlash uchunmi ha o'zim ishlolmayman bir oyda ro'zg'or uchun qancha sarflaysiz ellik dirhom iltimos o'g'lingizni olib ketmang uning zehni o'tkir kitob yozish ilm tarqatish qobiliyati bor sizga oyiga yuz dirham berib turaman yana biror xizmat bo'lsa tortinmang sizdan alloh rozi bo'lsin umrim oxirigacha duo qilib o'taman shu voqeadan keyin biz bildirmasdan savdo qiladigan bo'ldik lekin buning iloji yo'q edi axiyri abdulloh ustozga aytishga qaror qildi hazrat uning gaplarini tabassum bilan tinglab so'z boshladi sen aytayotgan gaplarni bir oydan buyon kutib turgandim tushunaman mendan hayqib turibsan savdoni to'xtatib qo'yadi degan xavotirdasan ko'ngling xotirjam bo'lsin ilk ko'rishganimdayoq yetti iqlimga don'i taraladigan tijoratchi bo'lib yetishingni sezgandim to'xtama ammo ilmdan qolma xudo xohlasa ilmdan ortgan vaqtimdagina tijorat qilaman ammo kunimni qanday rejalashtirishga hayronman kuningni mendek rejalashtir ammo uxlashni tark etma senga bir savolim bor qo'ylar nima uchun ko'payib ketishini bilasanmi bilmayman ustoz qo'ylar tuni bilan uxlab sahar vaqti uyg'oq bo'ladi ma'rab egasini uyg'otadi ular quyoshni uyg'otadi sen ham quyoshni uyg'otishdan to'xtama chunki sahar vaqtida baraka bor endi kuning rejalashtirishga kelsak hozir ba'zi qilishing kerak ishlarni aytaman avvalo bomdodni o'qiganingdan so'ng kunlik zikrlaringni qil qur'oni karim o'qi va hadisi sharif yodla keyin tijorat qil peshin namozini o'qiganingdan keyin darslaringni tingla asrdan so'ng yana tijoratingga qara ulug'larni ziyorat qil shom o'qigach masjiddan chiqib uyingga bor va tafakkur qil xuftondan oldin bugungi kuningni hisob kitob qil savobing ko'proqmi gunohingmi aniqla dangasalik qilgan o'rinlaringni belgilab qo'y fiqhni hadisi sharif sharhlashni tafsirni o'rgan va iloji bo'lsa kitob yoz undan so'ng ertangi kuningni rejalab ol rejalashtirishga ketgan vaqting kuningni tejab beradi xuftonni o'qigach o'rgangan bilimlaringni bir takrorla tahoratli holda uxla besh vaqt namozni o'rinlatib qo'ymagan odamning boshqa ishlarni qoyil qilishiga ishonmayman namozga ehtiyot bo'l alloh sizdan rozi bo'lsin ustoz aytgan tavsiyalaringizga albatta amal qilaman o'sha kundan e'tiboran ilm olishga yanada shijoat bilan kirishdik ibodatning zavqini teranroq his qila boshladik tijoratimiz ham rivoj topdi kunlik rejalarni namozlar orasiga qo'yib olganimiz uchun adashmasdik va chalg'imasdik abdulloh bir vaqtning o'zida faqat bir ishni qilardi o'sha ishni bitirmaguncha boshqa ishga o'tmasdi chala qilingan ish iş, boshlanmagan ishdir degan gapni ko'p takrorlardi mana oradan 5 yil o'tdi shu vaqt ichida abdulloh ta kitob yozdi Hadis sharif o'rganish maqsadida dunyoning 4 to'rtdan 1 qismini kezib chiqdik tijoratni kengaytirdik yangi hovli sotib oldik hovli juda katta bo'lib 1000 kishini bemalol sig'dirardi mana salkam 1 yildan buyon ustalar devor aylantirib uy qurmoqda abdulloh niyat qilgan orzusiga erishdi mumman ustozning ko'rsatmalari asosida rejali ishlaganimiz bosib o'tadigan qiyinchiliklarimizni yengillashtirdi ustozsiz bir haftalik yo'lni yetti yilda bosib o'tasan degan gap rost ekan bu orada ustoz abdullohni chaqirib uylanish taklifini berdi abdullohning to'yi soddagina bo'ldi oilasi haqida batafsil aytolmayman chunki u alohida masala xullas uylangach ham ilmni to'xtatmadi ishlarni qoldirmadi uning iroqda ham xurosonda ham kamida ming kishini sig'diradigan hovlisi bor edi tijorat bilan xurosondan arab diyorlariga shomga qatnaganida o'z uyida turardi undan tashqari ilm istab va tijorat bilan yurishi sababli o'ndan ortiq mamlakatda uylari bor edi u uylar bo'sh emas muhtoj yosh oilalarga berilgan va qachon borsa o'sha yerdan turish uchun ruxsat olingan edi